Assalomu alaykum azizlar, ingliz tili xulosmandlari. Demak, biz fonetikaga oid darslarimizni davom ettiramiz. Endi biz alfabetni tugatdik. Alfabetlardagi harflarga oid qoidalar bilan tanishib chiqdik. Endi bizlarda birikmalar mavjud. Ingliz tilida bilamiz, juda ham ko'plab birikmalar bor. O'sha birikmalarni o'qilish tartibini biz sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Fonetika darslarimiz noldan o'rganuvchilar uchun bo'lganligi uchun men hozir o'zbek tilida so'zlarni talaffuz, harflarni talaffuz qilyapman. Demak, boshladik. Ture deb yozilgan, mana shu ture degan birikma bor ingliz tilida. Juda ko'p so'zlarda keladi, so'zlarning oxirida kelib qoladi. O'shanda biz ture birikmalarini biz chi shaklida o'qib berishimiz kerak. Masalan, nature, mana bu yerda nature deb bo'lmaydi. Nature deyish kerak. Nature desak, bu yerda nature, nature to'g'rirog'i. Nature desak, bu yerda to'g'riroq talaffuz qilgan bo'lamiz. İkinci qoidamiz tion birikmasi bor. Buni hamma biladi, juda ko'p so'zlarda keladi. Tion birikmasini biz shin shaklida o'qishimiz kerak so'zlarda. Masalan, dictation, mana ko'plar buni diktation deydi. Diktation emas, dictation. Mana tion birikmasi shin shaklida o'qiladi har doim. Uchinchi birikmaga to'xtalamiz. Uchinchi birikmada tial birikmasi mavjud. Tial birikmasi har doim so'zlarda shil shaklida o'qilish kerak. Eslab qolish kerak bu so'zlarda, birikmalarda shil. Masalan, essential. Essential ko'ryapmizmi? Essential deydi ko'plar. Bu noto'g'ri. Bu essential. 4-chi qoidamiz z, ya'ni t va h harflarini birikmasi mavjud. Bu o'zi birikma aslida bir necha xil, 3 xil jaranglaydi. Ba'zida z, 4 xil, har xil ba'zi holatlarda d ham tovushini beradi. Masalan, z tovushini ham beradi, s tovushini ham beradi, d tovushini ham beradi, z tovushini ham beradi. Bu mana shuni 4 xil jaranglaydi. Biz bu yerda hozir 2 xil ko'rinishini ko'ramiz. Ba'zan mana zis z o'qilyapti, ba'zan s. Masalan, thank you deymiz, to'g'rimi? Thank you. S o'qiladi bu yerda. Endi 5-chi qoidaga to'xtalamiz. 5-chi qoidada sure harf birikmasi mavjud. Bu birikmalar ba'zida shua, ba'zida esa shi, ba'zida esa g shaklida o'qiladi. Shu vaziyatga qarab o'sha so'z kelganda o'qib ko'rish kerak, qaysi birikma to'g'ri kelsa, o'sha davom ettirib ketgan. Masalan, mana bu yerda pleasure. Pleasure ko'ryapmiz, pleasure j shaklida o'qilyapti bu yerda. Mana bu yerda esa pressure ko'ryapmiz, ya'ni har 2 xil, 3 xil holatda bu o'qiladi. 6-chi qoidamizga to'xtalamiz. Augh yoki ogh harf birikmalari bor. Endi o'zbek tilida mana shuni o'qiymiz-da buni. Bu ikki bo'g'inli so'zda ikki undosh orasida kelsa, bularni barchasi bittagina o deb o'qiladi. Masalan, mana bu yerda bogh deb yozilgan, lekin bitta qilib o, bot deb o'qiymiz. Ko'rdinga? Bot. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. 7-chi qoidada sian yoki sion harf birikmalari bor. Ular birgalikda har doim shin shaklida o'qilish kerak. Masalan, russian. Ko'ryapmiz? 8-chi qoidamizda sual harf birikmasi bor. Birgalikda u j deb o'qiladi. J. Masalan, usually. 9-chi qoidamiz bor. Ch harfi o'zi umuman ch harfiga alohida to'xtalish kerak. Bu harf birikma hisoblanadi. Ikkita so'zni birikmasidan, s va h harfini birikmasidan hosil bo'lgan. Bilamiz, ingliz tilida ch harfi yo'q. Ch harf yo'qda, ch tovushi bor, lekin ch harf yo'q. Bu harf hisoblanmaydi. To'g'ri, endi o'zbek tilida bu harf deb belgilangan, lekin bu ingliz tilida harf emas, bu harf birikma. Ikkita harfning birikmasidan hosil bo'lgan harf birikma hisoblanadi. Ch harf birikmasi ba'zida ch, ba'zida k, ba'zida sh harflarda o'qiladi. Masalan, ch bo'lib kelsa, mana chok. Mana bor degan, to'g'rimi? Ch bo'lib keldi bu yerda. Ba'zida k, masalan, chemistry. To'g'rimi? Kimyo degani. Ba'zida esa sh, masalan, chef deymiz, to'g'rimi? Ana endi oxirgi qoidamiz tune harfi birikmasi bor.
tune harfi birikmasi chin shaklida talaffuz berilishi kerak. Fortune mesela. Fortune görəbimizə. Fortune deyilən sözlər cüda ki, bizdə qoşuqlarda uçuraydı, biləmiz. Öşe fortune deyilməkdir də fortune deyib okuluşu gərək. Fortune, çünərlə. Demək, mənə bugün biz 10 da harf birikmələri bilən sizlər bilən tanıştık. Bunlarını siz dəftərinizə yazıb olub, yaxşılıb örgənin. Əgər sizdə qəndəydə savollar doğulu etkən bulsa, ekranlarınızı ko'rib turgan nomerlar orqali Telegram bilan bog'lanishingiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa, qayerda agar qiynalayotgan bo'lsangiz, so'rasangiz, bizda o'qituvchilarimiz sizlarga javob beradi. Demak, bizlarni darslarimizni kuzatishni davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.